Assalomu alaykum, hurmatli hamshaharlar. Ayni damda Navbahor mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Absomatovlar xonadonidamiz. Bu xonadon o'zining gullari bilan butun shahrimizga mashhur. Bugun aynan xonadon sohibalari bilan gullar parvarishi xususida suhbatlashamiz. Qani ketdik. Absomatovlar oilasining xonadon bekasi Shohida opa Absomatova bilan Baxtiyor oila sirlari qolaversa, gullar parvarishi xususida suhbatlashdik. Opaning fikrlari bilan tanishing. Men 1987 yil mana shu xonadonga kelin bo'lib tushganman. Meni qaynonam Absomatova Ruqiya xojona meni yaxshi qabul qilib oldi. Allohimga ming shukr. Qaynonam meni mana shu o'z qiziday tarbiyalab, mana shu uyda mana shu 3ta qiz, 2ta farzand, 2ta o'g'il, 5 farzandning onasi bo'ldim. Mana shuncha yildan beri mana shu Sobira ovsinim bilan, Sobira opa bilan birga mana shu bitta xonadonda 2ta kelin birga yashadik mana 35 yildan beri. Allohimga shukr, bu xonadonda 8ta farzand katta bo'ldi. Mana hozir nevaralar katta bo'lyapti. Kelinlar oldik, kuyovlar kuyovli bo'ldik. Mana 3ta qiz turmushga chiqazdim. Bitta kelin oldim. Allohimga shukr, yana bitta kichkina o'g'lim bor, hali o'qiyapti. Men mana shu xonadonda baxt nima ekanligini bildim. Allohimga shukr, qaynonam Alloh rahmat qilsin. Mana shu hayotni past balandlarni bizga rosa yaxshi o'rgatdi. Sobira opa, xonadoningizga bugun bizni mana shu gullaringiz ifori boshlab keldi. Avval ham bu xonadonda bo'lib, yana bir marta kelishni niyat qilib ketgan edik. Bugun siz bilan mana shu gullaringiz xususida, ularning parvarishi xususida suhbatlashamiz. Rahmat xonadonga kelganlar uchun, shu gullarimni, iforlari sizlarga ham yetib borgani uchun rahmat. Bu gullarimni 35 yildan beri shug'ullanaman. Umuman yoshligimdan shug'ullanaman. Endi aynan shu gullarni 35 yildan beri shug'ullanaman. Shu xonadonga kelganimdan keyin shug'ullandim. Endi bular parvarishi endi boshlanishi bo'lsa, bitta barkdan boshlanadi. Bitta bark ekiladi. Uni biz 4 oy kutamiz. 4 oy, 3 oy kutamiz. Undan bolachalar beradi. Bolachalarni ajratamiz, yana 4 oy kutamiz. Bolachalar yetilib, chiroyli bo'lgancha, keyin rus tilida aytiladi, statyur deyiladi. Yetilgan fialka bo'ladi u. A bu sal berroq bo'ladi-da. O'sha keyin gulga kirganda tayyor fialka hisoblanadi. Bunga meni 1 yillik umrim ketadi. Bitta fialkani yetishtirish uchun. Endi bitta fialkaga qarab turmayman-da, galaksinalarim bor, galaksinalarni o'stiraman. Ular ham shu barkdan ko'payiladi. Shu. Sobira opa, xonadoningizda necha xil gullar yetishtirasiz? Xonadonda turdagi gullar, turlarim ko'p. Masalan, sortlarga qaraganda anturiumda bir to'rt xil sorti bor. Begonyalarim bor, gullaydigan bor, gullamaydigani bor, dekorativni begonyalarim bor, fikuslarim bor, fikuslarim, benjamin fikuslarim bor, bir ikki xil, uch xil sortda. Galaksinalarim 200 xil sortim bor. Fialkalarim 400 xil. Endi hozir yangi hobbim bor, bu orxideya. Orxideyani bir 30 xil sorti bor. Eng nimasam bo'ladi. Ayolning eng nafis nimasini ko'rsatib beradigan gulda bu. Rossa chiroyli, ko'rinishi ham chiroyli. Endi shu Ohangaronda ham shu gullar ko'paysin deb har xil sortlarni yig'yapman. O'shalardan Ohangaron ahlini ham ta'minlamoqchiman. Ko'paytirib. Sobira opa, ayni damda hali hech kimga ko'rsatmagan, endigina yetishtirishni boshlagan guli bilan bizlarni tanishtirmoqchi. Marhamat. Mana bu gulimni hali hech kim ko'rmagan. Ohangaronda yo'q bu.
Şunun için yana Ohangaran şu gül bulanam tamirlamoqchiman bu yil. Bu yil bo'lmasa yana gel. Bu Streptokarpus gülü. Rossa chiroyli. Nomi Merlin Manro deyiladi. Oppoq. Tilchalari sariq bo'ladi bu. Bu gülümüz Tayvandan keltirilgan. Eng yangi sort. Hali nom berilmagan testovoy sort deyiladi buni. Gullari ko'rib turibsizlar, rosa chiroyli. 6 oygacha turadi hozirgi kunda. 6-chi oyga ketdi. Go'zal, vobshe go'zal. Umuman go'zal. Buni sortlari ko'p. Eng oxirgi hobbilaridan biri bu. Har bir ayolni o'ziga jalb qiladi. Ayollarni emas, erkaklarni ham jalb qiladi. Sabira opa, mana shunday go'zalliklar qarshisida xonadoningizni tark etkimiz kelmayapti. Ajab maski, kunlar kelib, Ohangaronda shu Sabira opa gulchilik maktabiga asos solinsa, yana o'sha vaqtlarda ham shu siz bilan suhbatlashish, gullaringizni go'zalligidan bahramand bo'lish vaqtiga erishsak. Rahmat sizga bugungi samimiy suhbat uchun. Charchamang, ishlaringizda omad. Sizlarga ham. Kelib turinglar aylanib. Rahmat.